andijon viloyati prokuraturasi ichki ishlar va milliy gvardiya xizmat xodimlari ishtirokida huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'yicha tadbirlar o'tkazilmoqda muxbirimiz xabar beradi andijon viloyatining xo'jaobod tumanida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha targ'ibot ishlari olib borildi dastlab xavfsiz tun tadbiri oldidan mustaqillikning 27 yilligi mahalla fuqarolar yig'inida yo'riqnoma o'tkazildi soha xodimlarining yig'uv jarayonida sektor rahbarlari soliq idoralari xodimlari ishtirok etib tegishli yo'nalishlarda aniqlangan muammolarni yechishga jalb etildi shuningdek tuman prokurori va ichki ishlar bo'limi rahbari qizil toifaga kiritilgan mahallalarda xususan profilaktika inspektori hamkorligi yuzasidan o'zlarining tavsiyalarini berishdi savdo do'konlari aholi gavjum manzillarga nazorat kameralari o'rnatish tunda bemaqsad yurmaslik kabi holatlar ham o'rganildi hozirda tumanimizda jami 39 ta mahalla mavjud bo'lsa bulardan ta mahalla qizil mahalla toifasiga kirgan shuning uchun biz har payshanba kuni hamkor tashkilotlar bilan birga tuman hokimiyat prokuratura ichki ishlar hamma tashkilotlar asosan mana shu 5 ta qizil mahalla toifalaridagi mahallada jinoyatchilikni huquqbuzarlikni uni oldini olish maqsadida shunaqa tungi reydlar o'tkazamiz profilaktik hisobda turgan nizoli oilalar janjalkash oilalar voyaga yetmagan yoshlar orasida jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha biz keng targ'ibot tashviqot ishlarini olib boramiz xo'jaobod tumani prokuraturasi ichki ishlar <laughs> milliy gvardiya soliq idoralari xodimlari hamkorligida o'tkazilayotgan tadbirlarda asosan tungi vaqtlarda osoyishtalikni ta'minlash yo'l harakati qoidalariga amal qilish mast holatda avtomashina boshqarmaslik yuzasidan o'rganishlar olib borildi asosan olis hududlar ko'p qavatli turar joy binolari hududlarida osoyishtalik tadbirlari tashkil qilindi yo'l qoidalariga amal qilmagan haydovchilarga bayonnomalar rasmiylashtirilgan bo'lsa bemaqsad ko'chada yurgan yoshlar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi